أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrati Ali roziyallohu anhuning zikri davom etayotgan edi. Bugun ham shu davom etiladi va kelgusida ham bir necha xutbalarda davom etib turadi inshaalloh. Uhud g'ozati paytida Ibn Kamiya Hazrat Mus'ab ibn Umayrni shahid etganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni shahid qildim deb o'yladi. Chunonchi u Qurayshlilarga qaytib, men Muhammad sallallohu alayhi vasallamni qatl etdim dedi. Hazrat Mus'ab ibn Umayr shahid bo'lganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bayroqni Hazrati Aliga topshirdilar. Chunonchi Hazrati Ali va qolgan musulmonlar jang qildilar. Bir rivoyatga ko'ra, Uhud g'ozati paytida mushriklarning bayroqdori Talha ibn Abu Talha Hazrati Aliga hayqirdi. Hazrati Ali olg'alab borib shunday hujum qildiki, u yerga yiqilib tipirchilay boshladi. Hazrati Ali ketma-ket kofirlarning bir necha bayroqlariga hujum qildi va ularni qilichidan o'tkazdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kofirlarning bir jamoatiga qarab Hazrati Alini ularga hujum qilishiga buyurdi. Hazrati Ali Amr ibn Abdullah Jamining qatl etib, ularning tarqatib yubordi. So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kofirlarning boshqa bir guruhiga hujum qilishga buyurdilar. Hazrati Ali Shu'ba ibn Malikni halok etganida Hazrati Jibril shunday dedi: "Ya Rasululloh, shubhasiz u, ya'ni Hazrati Ali olqishlashlikka loyiqdir." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Ha, Ali mendan va men Alidanman" dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Men sizlar ikkalangizdanman" dedilar. Hazrat Ali rivoyat qilib deydi: Uhud g'ozati kuni odamlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam atrofidan tarqalib ketishganda, men shahidlarning jasadlarini ko'ra boshladim. Ular orasida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni topmaganimda, Xudoga qasamki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qochguvchilardan emasdirlar. Men u zotni shahidlar ichidan ham topmadim. Ammo Alloh taolo bizdan norozi bo'lib, o'z payg'ambarini ko'tarib olgan edi. Endi men uchun yaxshisi shuki, men qatl etilganimga qadar urushay dedim. So'ngra men o'z qilichimning qinini sindirib yubordim. Kofirlarga hujum qildim. Ular har qayoqqa tumtiraqqay bo'lib ketishayotgan edi. Qarasam, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ular o'rtasida turib oldilar. Ishq va vafoning bu dostoni yoshligi chog'idan boshlanib, har bir o'rinda ko'rinib turadi. Uhud g'ozatida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga yetgan jarohat to'g'risida bir rivoyat bor. Hazrati Sahal ibn Sa'addan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaralari to'g'risida so'raganlarida u shunday dedi: "Mendan so'rasangiz, Xudo haqqi, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaralarini kim yuvgani, kim suv qo'ygani va kim dori sepganini yaxshi bilaman. Bu manzara mening ko'z oldimda.
Hazrati Sahl deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qizlari yaralarini yuvayotgan edi. Hazrati Ali esa qolgan qo'li bilan suv quyayotgan edi. Hazrat Fatima suv qonni ko'p chiqarayotganini ko'rib, bo'yrangning bir bo'lagini kuydirib, yaraga yopishtirib qo'ydi. Shunda qon to'xtab qoldi. U kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldi tishlari ham singan, yuzlari jarohatlangan va boshlaridagi dubulg'alari singan edi. Hazrati Musaybdan rivoyat qilinishicha, Uhud g'azotida Hazrati Ali 16 joydan jarohatlangan. Hazrati Muslim Mav'ud roziyallohu anhu musibatlar ostida barakalarning xazinalari yashiringan bo'ladi degan mazmunni bayon etib shunday deydilar. Hazrati Ali Uhuddan qaytib kelgach, Hazrati Fotimaga o'z qilichini berib, buni yuvib qo'ying. U bugun katta ish qildi dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrati Alining bu so'zlarini eshitib turgan edilar. U zot sallallohu alayhi vasallam: Ali faqat qilichingizgina ishlarni qilmagan, qilichlar javhar ko'rsatgan boshqa birodarlaringiz ham bor dedilar. So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 6-7 sahoba nomlarini tilga olib, ularning qilichlari sizning qilichlaringizdan ko'proq emasdi dedilar. Ana shu musibatdan o'tib turib ular muvaffaqiyat qozonganlar. Xandaq g'azoti 5-hijriy yilning Shavvol oyida bo'lib o'tgan. Kofirlar lashkari Madinani qurshovga olgan edilar. Ularning raislari birgalashib hujum qilishga kengashib, Xandaqqa tarroq joyni izlab boshlashdi. Ular u yerda o'z otliqlarini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalariga yetkazmoqchi edilar. Biroq ular hech bir joyni topolmadilar. Ular bunday chorani arablardan bugungi kungacha hech kim ko'rmagan edilar. Ularga bu ishni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sheriklaridan bir forisiy kishi maslahat bergan deydilar. Kofirlar to'g'ri bu chora o'sha kishinikidir deyishdi. So'ngra kofirlar musulmonlar g'aflatda bo'lgan bir taroq yerga yetib borib, Ikrima ibn Abu Jahl, Nafal ibn Abdullah, Zaror ibn Xattob, Xubayr ibn Abu Vahhab va Amir ibn Abu Vud va joydan oshib o'tirdilar. Amir ibn Abu Vud Qurayshga chaqirib quyidagi baytlarni o'qiy boshladi. Ularning guruhini chorlab mening ovozim bo'g'ilib qoldi. Qurayshish uchun chiqadigan biror kishi bormi? Shunda Hazrat Ali quyidagi baytlarni o'qib shunday javob qaytardi: Siz hech shoshilmang. Sizning chaqirig'ingiz javob qaytaradigan kishi oldingizga keldi. Kelgan kishi o'z nochorligi hamda zaifligini bildirguvchi emas. Bila turib jang maydonida sobit qadamlik bilan turib olish har bir muvaffaqiyat qozonuvchining najot vositasidir. Men albatta umid qilamanki, o'lganlarga yig'lovchi ayollarni to'plamayman. Men sizga janglarda zikr qilinadigan jarohatni yetkazaman. Hazrati Ali ibn Abu Talib: "Ya Rasululloh, men u bilan kurashish uchun chiqaman" deganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga o'z qilichlarini berib, sallasini bog'lab, "Ey ilohim, Amir ibn Abu Vudga qarshi unga yordam bergin" deb duo qildilar. Hazrati Ali u bilan kurashishga chiqdilar. Ikkalasi bir-biriga yaqinlashganda bir bulut chang ko'tardi. Hazrati Ali uni o'ldirib Allohu akbar deb nari tortganida Hazrati Alining uni o'ldirganini bilib oldik. Uning sheriklari esa chekinib qochib ketishdi va o'z otlari bilan jonlarini saqlashga muvaffaqiyat bo'lishdi. Bu voqeani batafsil bayon etib Hazrati Mirza Bashir Ahmad sohib deydilar: Amir eng pahlavon jangchilardan edi. U yolg'iz o'zining jasurligi bois 1000 askarga
teng sanalardi. Badr jangi paytida u muvaffaqiyatsiz qaytgani bois ko'kragi musulmonlarga qarshi adovat hamda intiqom tuyg'ulari bilan to'lgan edi. U maydonga keliboq nihoyatda takabburlik bilan yakkama-yakka olishuvga chaqirdi. Men bilan yakkama-yakka olishadigan birortasi bormi deb hayqirdi. Ba'zi sahobalar unga qarshi chiqishdan cho'chishdilar. Ammo Hazrati Ali Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ruxsat olib unga qarshi chiqdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z qilichlarini unga berib, u zot uchun duo qildilar. Hazrati Ali unga yaqinlashib Amirga: "Ey Amir, men Qurayshlik biror kishi seni ikki ishga chaqirsa, ulardan yaxshisini albatta qabul qilishga Allohga ont ichganingni eshitganman", dedi. Amir "Ha" dedi. Hazrati Ali: "Birinchisi shuki, men sening musulmon bo'l va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tan olib, Alloh taoloning mukofotlariga erish deb aytaman", dedi. Amir "Bunday bo'lmaydi", dedi. Hazrati Ali unga: "Agar bu gapni tan olmasang, unda men bilan jang qilishga tayyor bo'l", deganida Amir kula boshladi. Yana "Menga biror kishi shunday gapira olmaydi deb o'ylardim", dedi. So'ngra u kishi Hazrati Alining nom nasabini so'radi. Hazrati Ali aytganida u: "Ey jiyanim, sen hali yoshsan, men qoningni to'kmoqchi emasman. Kattalaringdan birontasini jo'natgin", dedi. Hazrati Ali unga javoban: "Sen mening qonimni to'kmoqchi emassan, ammo men sening qoningni to'kishga hech ikkilanmayman", dedi. Amir qattiq g'azablanib o'z otidan pastga sakradi va otining paylarini kesib yubordi, toki otni minib chekinishga ham yo'l qo'ymasin. Shundan so'ng olov kabi devonalardek Hazrati Ali tomonga oshiqdi. Hazrati Aliga qilich bilan shunday qattiq zarba berdiki, qilich Hazrati Alining qalqonini kesib tashlab peshonasiga tegdi. Biroz jarohat ham yetkazdi. Hazrati Ali Allohu akbar deb nari tortib shunday qilich urdiki, Amir o'zini olib qochganda ham Hazrati Alining qilichi uning yelkasini kesib pastga yirtib yubordi. Amir tipirchilab halok bo'ldi. Amir ibn Abduvud qatl qilinganidan so'ng kofirlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xizmatlariga uning jasadini 10,000 dirham evaziga sotib olish uchun payg'am jo'natdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Olib ketinglar, biz o'liklarning mablag'ini yemaymiz", dedilar. Hazrati Baro ibn Ozib roziyallohu anhu dedi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hudaybaliklar bilan sulh tuzganlarida Hazrati Ali ibn Abu Talib ular o'rtasidagi shartnomani yozdilar. U yerda u zot sallallohu alayhi vasallam nomlarini Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam deb yozdi. Mushriklar Muhammad Rasululloh deb yozmang. Agar u zot payg'ambar bo'lganida edi, biz unga qarshi urushmas edik, deb e'tiroz bildirdilar. U zot sallallohu alayhi vasallam Hazrati Aliga buni o'chirib qo'ying. So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z qo'llari bilan bu so'zlarni o'chirib qo'ydilar va Hudaybaliklar bilan u zot sallallohu alayhi vasallam va sahobalari uchun kun Makkada istiqomat qilishda va o'z qurollarini juzdonalariga qo'yib kirishadi degan shart bilan sulh tuzishdi. Odamlar juzdan nimaligini so'rashganida u qilich o'z qini bilan birga qo'yiladigan charmahlatlarga juzdon deb ataladi, dedilar. Bu voqeani Hazrat Muslim Ma'ud roziyallohu anhu yanada batafsil bayon etib shunday deydilar: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hudayba sulh davrasida o'tirgan edilar. Kofirlar esa sulh tuzish uchun shartlar taqdim etayotgan edi. Sahobalar o'z qalblarida bir olovni olib o'tirgan edilar. Ularning ko'kraklari kofirlar tomonidan 20 yildan beri qilinayotgan zulmlarning issiqligidan yonayotgan edi.
ularning qilichlari qinlaridan chiqay deb turgan edi. Ular fursat topilganida islomga qilingan zulmlarning o'chini olishni istardilar. Biroq Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kofirlarning gaplarini eshitdilar. Ular tomonidan sulhga chaqiriq tashlaganida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ma'qul, biz sulh tuzamiz dedilar. Ular joriy yil umra qilolmaysizlar deb shart qo'ydilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xo'p, biz joriy yil umra qilmaymiz dedilar. So'ngra ular sizlar keyingi yili umra uchun kelganingizda 3 kundan ko'proq Makkada turmaysizlar degan shart qo'ydilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mayli, bu shartga ham roziman dedilar. So'ngra kofirlar sizlarga qurollangan holda Makkaga kirishlaringizga ruxsat berilmaydi deb shart qo'ydilar. Uzot sollallohu alayhi vasallam yaxshi, biz Makkaga qurollanib kirmaymiz dedilar. Sulh shartnomasi tuzilayotgan edi va sahobalarning qalblari ich-ichidan jo'shqinlanib qaynayotgan edi. Ular g'azab bilan g'ijinonayotgan edilar. Biroq ular hech narsa qila olmasdilar. Hazrat Ali roziyallohu anhu ga Uzot sollallohu alayhi vasallam sulh shartnomasini yozishni tayinladilar. Uzot shartnomani va sheriklari tomonidan hamda Makkaning falon raislari va makkaliklar tomonidan bitilmoqda deb yozildi. Shunda kofirlarning jahli chiqib shunday e'tiroz bildirishdi. Biz bu so'zlarga chiday olmaymiz. Zero Muhammad sallallohu alayhi vasallamni Allohning payg'ambari deb tan olmaymiz. Tan olganimizda nimaga urushardik? Biz u bilan Muhammad ibn Abdulloh sifatida bitim tuzmoqdamiz. Muhammad Rasululloh sifatida emas. Demak, bu so'zlar shartnomada yozilmaydi. Shu payt sahobalar o'z jo'shqinliklarini boshqara olmay qolib, g'azabdan titray boshlashdi. Ular endi Alloh taolo yana bir fursatni nasib etdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularning gaplarini tan olmaydilar va biz urushib o'z qalblarimizdagi olovga suv sepish fursatiga ega bo'lamiz deb o'ylashdi. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu kishilar to'g'ri aytishmoqda. Shartnomadan Rasululloh degan so'zni o'chirib qo'yish kerak dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hazrat Aliga bu so'zlarni o'chirib qo'yishni buyurdilar. Hazrat Ali itoatgo'ylik hamda bo'ysunishda nihoyatda yuqori darajali namuna edi. Uning qalbi ham titray boshladi. Ko'zlari yoshlandi. U, "Ya Rasululloh, bu so'zlarni o'chira olmayman" dedi. Xullas Uzot sollallohu alayhi vasallam mayli, menga qog'ozni beringlar deb buyurib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam degan so'zlarni o'z qo'llari bilan o'chirib qo'ydilar. Xaybar g'ozoti 7-hijriy yili Muharram hamda Safar oylarida bo'lib o'tgan. Bu haqda Sahih Muslimda bir uzun rivoyat qayd etilgan. Hazrat Salmon ibn Akva rivoyat qilib shunday deydi: Biz Xaybarga yetib borganimizda ularning sardori Marhab o'z qilichini o'ynatib chiqdi. U kishi Xaybar biladi, men jasur tajribali qurolchanman. Marhaban jang alangalaridan mening botirligim ma'lum bo'ladi dedi. Rivoyatchi deydi: Unga qarshi kurashish uchun mening amakim Omir chiqdi. U dedi: Xaybar biladi, men dovyurak, o'zimni xavf-xatarga solguvchi qurolchan Omirman. Rivoyatchi deydi: Ikkalasi bir-biriga qilich urdi. Marhabni qilichi Omirning qalqoniga tushdi. Omir Marhabga uning tagidan qilich solmoqchi bo'lganida o'zining qilichi o'ziga tegdi va o'zining qon tomirini kesib yubordi. Shunda u shahid bo'ldi. Salom deydi: Men chiqsam Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ba'zi sahobalari Omirning amallari zoyi ketdi, u o'zini qatl etdi deb aytayotgan edilar. Men yig'lagan holda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga borib, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, kim buni aytdi?" deb so'radilar. Men
ba'zi sahobalaringiz shunday aytishdi dedim. U zot sallallohu alayhi vasallam kim buni aytgan bo'lsa, noto'g'ri aytibdi. U uchun 2 karra mukofot bor deb marhamat qildilar. So'ngra Rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni Hazrat Ali tomonga jo'natdilar. Uning ko'zlari og'riyotgan edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam men bu bayroqni bir kishiga beramanki, u Alloh va uning rasulini yaxshi ko'radi. Alloh va uning rasuli ham uni yaxshi ko'radilar, dedilar. Men Hazrat Ali yoniga bordim. Men u bilan birga chiqdim. Uning ko'zlari og'riq natijasida shishib ketgan edi. Men uni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilariga olib bordim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning ko'zlariga tufladilar. U sog'ayib ketdi. U zot sallallohu alayhi vasallam unga bayroqni berdilar. Marhab chiqib shunday dedi: Qaybar biladi, men jasur tajribali qurolchan marhabman. Jang alangalanganda mening botirligim ma'lum bo'ladi, dedi. Hazrat Ali dedi: Mening onam meni Haydar deb nomlagan. Men o'rmondagi bahaybat sherdekman. Men 1 soat evaziga sandra beraman. Sandra katta o'lchov asbobi. Soa uchun kg teng, sandra esa ko'proqdir. Bu yerda unga qaraganda kattaroq javob qaytarish uchun qo'llangan. Rivoyatchi deydi: Bu so'zlarni aytgandan so'ng Hazrati Ali marhabning boshiga qilich urib qatl etdi. Shunday qilib Alloh taolo Hazrati Alining qo'lidan Qaybar fatihini nasib etdi. Hazrati Muslim Mav'ud roziyallohu anhu buni zikr etib deydilar: Qaybar kuni Hazrati Aliga fursat ato etildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam men bugun Allohni yaxshi ko'radigan va Alloh taolo uni yaxshi ko'radigan kishiga fursat beraman. Alloh taolo fazilat ato etgan kishiga qilichni beraman, dedilar. Hazrati Umar dedilar: Men o'sha davrda mavjud edim. O'z boshimni balandroq ko'tarar edim. Ehtimol Rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni ko'rib qolib, menga berib qo'yarlar. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'rgach sukut saqlab turdilar. Men yana boshimni balandroq ko'tardim. Uzr sollallohu alayhi vasallam ko'rib indamay turdilar. Hatto Ali keldi. Uning ko'zlari qattiq og'rir edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Aliga oldimga keling dedilar. U Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilariga borganida u zot sallallohu alayhi vasallam uning ko'zlariga tuflab, Alloh taolo ko'zlaringizga shifo ato etsin. Bu qilichni oling, uni Alloh taolo sizga topshirgan, dedilar. Yana boshqa bir joyda Hazrati Muslim Mav'ud roziyallohu anhu bu voqeani quyidagicha yoritib berdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hudaybiyadan qaytib kelganlariga 5 oy to'lgach, Madinadan bir necha mil uzoqdagi joylashgan Xaybardan Yahudilar haydab chiqarilsin degan qaror chiqardilar. Zero u yerdan Madinaga qarshi osonlik bilan fitnalar uyushtirishi mumkin edi. Chunonchi u zot sallallohu alayhi vasallam 1600 nafar sahoba bilan milodiy 628-yilning avgust oyida Xaybar tomon otlandilar. Xaybar qal'alari bilan o'ralgan shahar edi. Uning 4 tala tomonidan xarsang toshlar ustida qal'alar qurilgan edi. Shunday mustahkam shaharni oz sondagi askarlar bilan fath etish oson ish emas edi. Uning atrofidagi kichkina paslar kichik urushlardan so'ng fath etildi. Ammo Yahudiylar shaharning markazi qal'asiga to'planib olganlarida uni fath etish chora tadbirlarining barchasi kuchga chiqa boshladi. Bir kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo bu shaharning Hazrati Alining qo'lida fath etilishi xabarini berdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tong payti men bugun islomning qora bayrog'ini Alloh taolo va uning rasuli hamda musulmonlar yaxshi ko'radigan kishiga beraman. Alloh taolo bu qal'aning fathini uning qo'lida bitgan deb e'lon bildirdilar. Shundan so'ng ikkinchi kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hazrati Alini chaqirib,
bayroqni unga topshirdilar. U sahobalar lashkarni olib qolgan hujum qildi. Yahudiylarning qal'a ichida qamalib olganlariga qaramay, Alloh taolo Hazrat Ali va boshqa sahobalarga o'sha kuni shunday kuch-quvvat ato etdiki, qorong'u tushmasdan oldinroq qal'a fath etildi. Yana bir boshqa joyda bu voqeaga iqtibosan Hazrat Alini zikr etayotib, Hazrat Muslih Ma'ud roziyallohu anhu shunday dedilar: Xaybarni fath etish savoli tug'ilganida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hazrat Alini chaqirtirib, islomiy lashkar bayrog'ini unga topshirmoqchi bo'ldilar. Ammo Hazrat Alining ko'zlari og'riyotgan edi. Bu voqeada ko'zlar og'rishi ham zikr etildi. Og'riq shishidi. Bois uning ko'zlari shishib ketgan edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hazrat Alini bu ahvolda ko'rganlarida Alini chaqirib, o'z muborak so'laklarini uning ko'zlariga surtdilar. Uning ko'zlari o'sha zahoti sog'ayib ketdi. Yana bir boshqa joyda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning shifoli qo'llarini zikr etib, Hazrat Muslih Ma'ud shunday dedilar: Biz dunyoda shunday manzaralarni kuzatamizki, Alloh taolo inoyat bilan bemorlarga tibbiy vositalar qo'llanmasligiga qaramay yoki ular natija bermayotganida o'zgacha shifo ato etiladi. Chunonchi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayot voqealarida bunday shifoning bir misoli Xaybar jangi paytida ko'zga tashlanadi. Xaybar jangi mobaynida o'sha kuni Uzor sallallohu alayhi vasallam sahobalarga: Men bugun kimning qo'liga bayroqni bersam, o'sha kishi orqali Xaybar fath etiladi dedilar. Hazrati Umar dedilar: Vaqti kelganda men bo'ynimni uzoqroq cho'zib qaray boshladim. Ehtimol Rasululloh sollallohu alayhi vasallam menga bayroqni beradilar. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bayroqni Hazrati Umarga bermadilar. Ushbu asnoda Hazrati Ali kelib qoldi. Uning ko'zlari qattiq og'riyotgan edi. Uzor sollallohu alayhi vasallam unga o'z muborak so'laklarini surtganlarida uning ko'zlari darhol sog'ayib ketdi. Uzor sollallohu alayhi vasallam bayroqni Hazrati Aliga topshirib, Xaybarni fath etishini unga buyurdilar. Hazrati Muslih Ma'ud dedilar: Hazrati Alining bir voqeasi iymonni o'ta kuchaytirguvchidir. Xaybar jangida Hazrati Ali bir Yahudi mohir jangchining qarshisiga chiqdilar. Uzoq vaqt u bilan jang qilib turdi. U kishi ham mohir jangchi edi. Shuning uchun uzoq kurashib turdilar. Oxir-oqibat Hazrati Ali uni yiqitib olib, uning ko'kragiga pichoq urdilar va qilich bilan uning bo'ynini kesmoqchi bo'ldi. Shunda haligi Yahudi Hazrati Alining yuziga tupurib yubordi. Hazrati Ali esa uni qo'yib yuborib, bir tomonga chekkaga chiqib oldi. Yahudi Hazrati Alining uni yiqitgach, qatl etishiga qurbi yetganida, qo'yib yuborib, bir tomonga tisilganida qattiq hayratlandi. Chunonchi u Hazrati Alidan: "Nega meni qo'yib yubording?" deb so'radi. Hazrati Ali shunday javob berdi: "Men sen bilan Alloh taoloning roziligi uchun urushayotgan edim. Sen mening yuzimga tupurganingda jahlim chiqdi. Shunda agar men hozir seni qatl etsam, bu qatl etishim Alloh taolo uchun bo'lmaydi, o'z nafsim uchun bo'ladi deb o'ylayman. Shu sababdan seni qo'yib yubordim. Shuning uchun shunday qildim, toki jahlim bosilsin va seni qatl etishim o'z nafsim uchun bo'lmasin. Bu naqadar azim-shon fazilatdirki, aynan jang maydonida bir ashaddiy dushmanni shuning uchun qo'yib yubordilarki, uning qatl etilishi o'z nafsi uchun bo'lmay, Alloh taoloning roziligi uchun bo'lsin." Rivoyatlarda qayd etilishicha, Hazrati Ali roziyallohu anhu Tavba surasining boshlang'ich oyatlarini haj paytida e'lon qilganlar. Abu Ja'far Muhammad ibn Alidan rivoyat qilinadi. Tavba surasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nozil bo'lganda, Uzor sallallohu alayhi vasallam Hazrati Abu Bakrni hajga amir etib yuborgan edilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlarida: "Ya Rasululloh,
bu surani u yerda o'qib berish uchun Hazrati Abu Bakrga jo'natib qo'ysangiz, deb iltimos qilindi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, mening oila a'zolarimdan boshqa kishi men tomonimdan bu mas'uliyatni ado eta olmaydi, dedilar. So'ngra Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Alini chaqirtirib, unga Tavba surasini boshidan nima zikr etilgan bo'lsa, uni olib boring va Qurbonlik kuni odamlar Minoda to'planganlarida ularga shunday e'lon qilib qo'ying: jannatga hech bir kofir kirmaydi. Joriy yilidan so'ng biron mushrikka haj qilish uchun ruxsat berilmaydi. Na birovga yalang'och holda Baytullohni tavof qilishga ruxsat beriladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam birov bilan qandaydir shartnoma tuzgan bo'lsalar, u amalga oshiriladi. Hazrat Ali ibn Abu Tolib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning Azbo nomli tuyalarini minib yo'lga chiqdi. Yo'lda Hazrat Abu Bakrga yetib borganlarida Hazrat Abu Bakr Hazrat Alini ko'rgach, siz amir etib tayinlanganmisiz yoki mening qo'l ostimda bo'lasizmi, deb so'radilar. Hazrat Ali qo'l ostingizda, deb javob qaytardi. So'ngra ikkalasi jo'nadilar. Hazrat Abu Bakr haj ishlarida odamlarni nazorat qilib turdilar. O'sha yili Arabistonliklar johiliya davrida tushgan joyiga kelib tushdilar. Qurbonlik kuni kelganida Hazrat Ali o'rnidan turib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buyurgan e'lonni bildirdilar. Ey odamlar, jannatga hech bir kofir kirmaydi. Joriy yildan so'ng biron mushrik haj qilish uchun ruxsat berilmaydi. Na birovga yalang'och holda Baytullohni tavof qilishga ruxsat beriladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam birov bilan qandaydir shartnoma tuzgan bo'lsalar, u amalga oshiriladi. Bu e'londan so'ng odamlarga 4 oyga muhlat berildi, toki har bir qavm o'z omonlik joyiga yoki hududiga qaytib ketsin. Undan so'ng biron bir mushrik uchun na biror shartnoma bo'ladi, na javobgarchilik. Biroq Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan tuzilgan bitimlar bundan mustasnodir. Ya'ni qaysi bitimlar muddati hali tugamagan bo'lsa, ular bundan mustasno. Ammo bu bitimlardan tashqari biron yangi bitim tuzilmaydi. Tuzilgan bitimlar albatta amalga oshiriladi. Bu yildan so'ng na mushrik kishi haj qiladi, na biron kishi yalang'och tana bilan haj qiladi. So'ngra Hazrat Ali va Hazrat Abu Bakr Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xizmatlariga hozir bo'ldilar. Men zikr etadigan rivoyat oldin bir sahoba zikrida aytib bo'lingan. Ammo Hazrat Aliga iqtibosan yana buni aytib beraman. Bu voqea Makkani fath etish paytidagi u 8-hijriy yilning Ramazon oyi va milodiy 630-yilning yanvar oyiga to'g'ri keladi. Hazrat Alidan shunday rivoyat qilindi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam men Zubay ibn Avom va Muqtodlarni chaqirib, tezda yo'lga otlaninglar. Sizlarga bir Xoh nomli bog' duch keladi. Xoh Makka va Madina o'rtasidagi bir joyning nomidir. U yerdan bir tuya mingan ayolni topasizlar. Unda xat bor. O'sha xatni olib qaytinglar, dedilar. Uchovimiz ot choptirib bog'ga yetib borgach, ayol kishini topdik va xatni chiqar, dedik. Ayol menda xat yo'q, dedi. Shunda uchovimiz xatni qidirib bo'lsa ham topishga ishora qilib, yo xatni chiqarasan, yo kiyimlaringni yechasan, dedik. Noiloj qolgan ayol xatni soch turmaklari orasidan chiqarib berdi. Biz uchalamiz xatni olib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'ldik. Bu xatni Hazrat Xotib o'zining soddaligi bois mushriklarga yo'llagan edi. Xat yetib borganida sir ochilib qolish ehtimoli bor edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Xotibdan bu nima qilganingiz deb so'radilar. U dedi: mening ishimda shoshilmasligingiz. Men Qurayshdan emasman, biroq ularga qo'shilib ketganman. Ikkinchidan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan bo'lgan muhojirlarning Makkada qarindoshchiligi bor edi. Ular orqali ular o'z
uylari va mol davlatlarini saqlab turishgan. Men makkaliklarga muruvvat ko'rsatmoqchi bo'ldim. Zero ular bilan mening qarindoshchiligim yo'q edi. Ehtimol ular mening muruvvatim tufayli meni inobatga olar. Men qandaydir kofirlik yoki murtadlik sababli bunday qilmadim. Men murtad bo'lganman, na islomni tark etganman, na munofiqman. Men bu ishni shu sababdan qilganmanki, islomni qabul qilgandan so'ng kofirlik hech qachon yoqtirilmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu so'zlarni eshitib, u rostdan gapirdi dedilar. Hazrati Muslim Ma'ud roziyallohu anhu bu voqeani zikr etib shunday dedilar. Bir zaif sahoba makkaliklarga shunday deb xat yozdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 10,000 askardan iborat lashkarni olib chiqdilar. Ammo qayerga ketayotganlarini bilmayman. Men ularning Makka tomonga ketayotganlarini ehtimol qilaman. Makkada ba'zi qarindosh urug'larim bor. Umid qilamanki, sizlar og'ir vaziyatda ularga yordam berasizlar va ularga hech qanday aziyat yetishga yo'l qo'ymasizlar. Bu xat hali Makkaga yetib bormagan ham ediki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tong payti Hazrati Alini chaqirtirib shunday dedilar: Siz falon joyga boring. Alloh taolo menga xabar qildiki, bir tuya mingan ayol kishini sizlar uchratasizlar. Unda bir xat bor. U xatni makkaliklarga olib ketmoqda. Sizlar u xatni olib darhol mening oldimga kelasizlar. Ular yo'lga chiqayotganlarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga ehtiyot bo'linglar. U ayol kishi. Unga qattiq qo'llik qila ko'rmanglar. Xatni berishga majbur qilasizlar. Ammo agar unamasa va iltimoslar foyda bermasa, unda sizlar qattiq qo'llik ham qila olasizlar. Qatl etishga to'g'ri kelsa, qatl etib qo'yasizlar ham. Biroq xat ularga yetib bormasin dedilar. Chunonchi Hazrati Ali u yerga yetib bordi. Haligi ayolni uchratdi. U yig'lay boshladi. Qasamlar ichib, men sotqinmanmi, aldachi emasmanmi? Sizlar qidirib ko'ringlar, dedi. Chunonchi ular hamma yoqni qarab chiqdilar. Uning cho'ntaklarini titib ko'rdilar. Yuklarini ham tekshirib ko'rdilar, ammo xat topolmadi. Sahobalar bunda xat yo'qqa o'xshaydi, dedilar. Hazrat Ali jo'shqinlanib, uningizni o'chiringlar. Xudoga qasamki, payg'ambar hech qachon yolg'on gapirmaydi, dedilar. Chunonchi ular ayol kishiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizda xat borligini aytganlar. Xudo haqqi, biz yolg'on gapiryapmizmi? dedilar. Chunonchi Hazrat Ali qilichni chiqarib shunday dedi: Tinchgina xatni berib qo'ying. Aks holda men kiyimlaringizni yechib bo'lsa ham qidirib topaman. Zero Rasululloh sallallohu alayhi vasallam rost gapirganlar. Siz esa yolg'on gapirmoqdasiz. Chunonchi kiyimlarini yechish qo'pasi qilinganida u darhol soch turmagini yechib ular ichiga yashirgan xatni chiqarib berdi. Yana bir boshqa joyda bu voqea tafsilotlarini Hazrat Muslim Ma'ud roziyallohu anhu quyidagicha yoritib berganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida bir sahoba o'z qarindoshlariga musulmonlarning Makkaga hujumi to'g'risida maxfiy xabar yetkazmoqchi bo'ldi. Toki bu muravvat natijasida ular uning qarindoshlariga yaxshi muomala qilsinlar. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrati Aliga falon joyda bir ayolni uchratasizlar. Borib, undan bir qog'oz olib kelinglar, deb tayinladilar. Ular u yerga yetib borgach, haligi ayoldan qog'oz so'radilar, ammo u inkor etdi. Ba'zi sahobalar ehtimol Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xatolikka yo'l qo'yganlar deb o'ylashdi. Hazrati Ali aslo yo'q. U zot sallallohu alayhi vasallamning gaplari hech qachon noto'g'ri bo'lmaydi. Bu ayol qog'ozni bermagungacha men u yerdan jilmayman, dedi. Hazrat Ali ayolga po'pasak qilganida u qog'ozni chiqarib berib qo'ydi. Makka fath etilgan payt Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Masjidul Haromda o'tirganlarida Hazrat Ali u zot sallallohu alayhi vasallamning huzurlarida hozir bo'ldi. U zotning qo'llarida Ka'ba kaliti bor edi. U Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga: "Ya Rasululloh, haj paytida suv bilan ta'minlash mas'uliyati bilan
birga xonai Ka'bani ochish va yopish mas'uliyatini ham bizga topshirib qo'ysangiz, deb iltimos qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Usmon ibn Talhani chaqirdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Ey Usmon, bu kalitingiz bugungi kun yaxshilik va vafo kunidir", dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrati Aliga shunday dedilar: "Men sizlarga sizlar qiynaladigan va aziyat chekadigan narsani bermayman, balki sizlarga xayr hamda barokat sababchisi bo'lgan narsani beraman. Sizlar o'zingiz istaydigan mas'uliyatni sizlarga topshirmayman. Ya'ni agar sizlar so'rab olmoqchi bo'lsangizlar, bermayman." Hazrati Ummu Xuni bint Abu Talib deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkaning tepa joyiga tushdilar. Banu Mahzum qabilasidan mening ikkita qayni qarindoshim qochib mening oldimga kelishdi. Birodarim Ali mening oldimga kelib, "Xudoga qasamki, men ikkalasini qatl etaman", dedi. Men ular ikkalasiga uyimdan boshpana berib, eshikni yopib qo'ydim. O'zim Rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzuriga Makkaning tepa joyiga bordim. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni bir idishda g'usl qilayotganlarini ko'rdim. Unda xamir qilingan unning qoldiqlari bor edi. Hazrati Fatima roziyallohu anhu bir mato bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uchun parda tortib turgan edilar. G'usl qilganlaridan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z kiyimlarini almashtirib, choshgoh payti 8 rakat namoz ado etdilar. So'ngra men tomonga qarab, "Xush kelibsiz, ey Ummu Xoni. Qaysi ish bilan keldingiz?" dedilar. Shunda Ummu Xoni ikki kishi hamda Hazrati Ali to'g'risidagi voqeani aytib berdi. Ya'ni Hazrati Ali ularning qatl etmoqchi va u esa ularni uyiga yashirib kelgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Kimga siz panoh bergan bo'lsangiz, unga biz panoh berdik. Kimga siz omonlik bergan bo'lsangiz, unga biz omonlik berdik. U ularni qatl etmasin", dedilar. Ya'ni Hazrati Ali u ikki kishini qatl etmasin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Huvayris ibn Nuqaydan qatl etishini buyurgan edilar. Zero u Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aziyat yetkazar va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aziyat yetkazadigan gaplarni aytar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning amakilari Hazrat Abbos, Hazrat Fatima va Hazrat Ummu Maktumni Makkadan Madinaga jo'natish uchun tuyaga chiqarganda Huvayris o'sha tuyani yiqitib yuborgan edi. Makka fath etilgan paytda Huvayris ibn Nuqayd qochib ketayotganida Hazrat Ali uni qatl etgan. Hunayn g'ozati 8-hijriy yilining Shavvol oyida yuz bergan rivoyatlarga ko'ra, Hunayn g'ozati paytida muhojirlarning bayrog'i Hazrat Alida bo'lgan. Hunayn g'ozati qattiq jang bo'lib o'tgan paytda va kofirlarning shiddatli hujumlari bo'lgan bois Rasululloh sallallohu alayhi vasallam atroflarida sanoqli sahobalar qolgan edi. U sanoqli sahobalar orasida Hazrat Ali ham bo'lgan. Hunayn g'ozatida mushriklardan qizil tuya mingan bir kishi mavjud edi. Uning qo'lida bir qora bayroq bor edi. Bu bayroq bir uzun nayzaga boylangan edi. Bu kishining orqasida Banu Xavzan qabilasi kishilari mavjud edi. Biron kishi uning oldiga kelganida u darhol unga nayzasi sanchar edi. Agar u kishi uning nayzasidan omon qolganda, u kishi o'z orqasidagi kishilarga nayza ko'tarib ishora qilar edi. Shunda ular unga hujum qilardi. Ammo ular qizil tuya mingan kishi orqasida turardilar. Bu kishi shunday hujum qilib turardi. To'satdan Hazrat Ali va bir ansoriy kishi unga yuzlanib, uni qatl etish uchun oldiga chiqishdi. Hazrat Ali uning orqasidan borib, tuya biqiniga qilich urdi. Tuya qorni bilan oldiga yiqildi. U payt ansoriy kishi uning ustiga sakrab qilich bilan shunday qattiq urdiki, uning boldirlar o'rtasidan bo'linib ketdi. Musulmonlar mushriklarga qattiq hujum qildilar. Banu Tay qabilasiga Hazrat Ali sariyasi yuborilgan. Bu haqda shunday zikr qilinadi.
Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hazrat Alini 150 kishi bilan Banu Taynning Filis nomli butuni qulatib tashlash uchun jo'natgan edilar. Banu Tay hududi Madinaning shimoliy sharqida joylashgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu sariya uchun Hazrat Aliga qora rangli bir katta bayroq va bir kichik oq rangli bayroqni ato etgan edilar. Hazrat Ali tong payti Xotam qabilasiga hujum qilib, ularning Filis nomli butuni qulatib tushirdi. Hazrat Ali Banu Tay qabilasidan ko'pgina o'lja hamda asirlarni olib Madinaga qaytib keldi. Tabuk g'ozati 9-hijriy yilining Rajab oyida yuz bergan. Bu haqda Mus'ab ibn Sa'd o'z otasidan rivoyat qilib deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Tabuk g'ozati uchun chiqqanlarida Hazrati Alini Madinada o'zlariga o'rinbosar etib tayinladilar. Hazrati Ali: "Ya Rasululloh, siz meni bolalar va ayollar ichida qoldirib ketyapsizmi?" dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Ya Ali, menga nisbatan siz Musoga nisbatan Horun tutgan mavqida bo'lishga rozi emasmisiz? Ammo mendan keyin payg'ambar yo'q." Hazrati Muslim Ma'ud roziyallohu anhu bu voqeani bayon etib shunday deydilar: Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir marotaba jangga ketayotganlarida Hazrat Ali roziyallohu anhu ni o'z orqalarida o'rinbosar etib tayinladilar. Orqada faqat munofiqlar qolgani sabab Hazrat Ali tashvishlanib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurida hozir bo'lib, "Meni ham olib boring" dedi. Chunonchi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga tasalli berib shunday dedilar: "Ala tawda an takuna minni bi manzilatil Harun min Musa illa ana laysa nabiyyan ba'di." Ya'ni, ey Ali, menga nisbatan siz Musoga nisbatan Horun tutgan mavqidasiz. Siz ham bir kuni Horunday mening xalifam bo'lasiz, ammo siz payg'ambar bo'lmaysiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hazrati Alini 10-hijriy yili Yamanga jo'natganlari to'g'risida rivoyatlar bor. Bundan oldin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hazrat Xolid ibn Validni Yamanliklarni islomga chorlash uchun jo'natgan edilar. Ammo ular inkor etishdi. So'ngra u zot sollallohu alayhi vasallam ularga Hazrat Alini yubordilar. Hazrat Ali Yamanliklarga u zot sollallohu alayhi vasallam maktublarini o'qib eshittirdi. So'ngra to'liq Hamdon shahri bir kunning o'zida islomni qabul qildi. Hazrat Ali ularning islomni qabul qilgani to'g'risida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga xat yozdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 3 marotaba Hamdonga salomatlik bo'lsin deb marhamat etdilar. Hamdon Yamanda bo'lib, Madinaning janubiy sharqida taxminan undan 1150 kilometr uzoqlikda joylashgan. Shundan so'ng Yamanliklar ham islomni qabul etishdi. Hazrati Ali Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bu haqda xat yozganlarida u zot sollallohu alayhi vasallam shukrona sajda qildilar. Hazrati Ali deydi: Rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni Yamanga qozi etib jo'natganlarida men: "Ya Rasululloh, siz meni jo'natyapsiz. Men yoshman. Qarorlarni chiqarish bo'yicha bilimim yo'q" dedim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "Albatta Alloh taolo qalbingizga hidoyat beradi. Tilingizga barakatlar beradi. Demak, siz oldingizga ikki talashguvchi kelganda siz birinchi tomonni eshitganingizdek ikkinchi tomonni ham eshitmagungacha qaror chiqarmang. Bunday yo'l tutish to'g'riroq qaror chiqarishga yordam beradi" dedilar. Hazrati Ali deydi: "Shundan so'ng qaror chiqarishda men hech qachon ikkilanmaganman." Hazrat Amr ibn Shas Hudaybiyada qatnashgan sahobalardan bo'lgan. U rivoyat qilib shunday deydi: "Men Hazrat Ali roziyallohu anhu bilan birga Yaman tomon yo'lga chiqdim. Safar asnosida u menga nisbatan qattiq qo'llik qildi. Hattoki men u haqda qalbimda bir narsa seza boshladim. Xullas, Yamandan qaytib kelganimda unga qarshi masjidda shikoyat qildim. Bu gap Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ham yetib bordi. Men bir kuni masjidga kirsam, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlarining bir necha sahobalari bilan u yerda o'tirgan edilar.
Men kirganimda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam menga o'tkir nigoh bilan qaradilar. Men o'tirganimda Uzza sollallohu alayhi vasallam: "Ey Amir, Xudoga qasamki, siz menga aziyat yetkazdingiz", dedilar. Men: "Ya Rasululloh, men sizga aziyat yetkazishdan Alloh taolodan panoh so'rayman", dedim. Uzza sollallohu alayhi vasallam: "Kim Aliga aziyat yetkazsa, u menga aziyat yetkazgan bo'ladi", dedilar. Musnad Ahmad ibn Hanbal rivoyati. Hazrati Abu Said Xudri rivoyat qilib deydi: Bir marta odamlar Hazrati Ali to'g'risida shikoyat qilishdi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nutq qilish uchun o'rinlaridan turdilar. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning: "Ey odamlar, Alidan shikoyat qilmanglar. Xudoga qasamki, u Alloh taolodan ko'p qo'rquvchi kishidir. Ya Alloh taolo yo'lida ko'proq qo'rquvchi kishidir", deb marhamat qildilar. Ya'ni undan shikoyat qilishni borasida Alloh taolodan qo'rqadi. Hazrat Alining zikri kelgusida ham davom etadi inshaalloh. Men bugun ham e'tiborlaringizni duoga qaratmoqchiman. O'tgan juma kuni Al Jazira to'g'risida zikr etilmagan edi. U yerda ham Ahmadiylar qattiq qiyinchiliklarga duch kelmoqdalar. Ba'zi Ahmadiylar qamoqqa ham olingan. Alloh taolo ularga yengillik yaratishi va qamoqqa olinganlarning ozod bo'lishi uchun duo qilinglar. U yerda ham ahvol og'ir. Alloh taolo hukumatga aql ato etsin. Ular adolat bilan ish tutib, Ahmadiylar haq-huquqlarini ato etguvchilar bo'lsinlar. Shuningdek, Pokistondagi vaziyat ham og'ir. Ba'zi mutasassislar yakka holatda qattiqqo'llik qilmoqdalar. Ular uchun ham duo qilinglar. Agar Alloh taolo bu mullalar hamda mutasaddilarga aql farosat bermoqchi emas, yo ular aql farosatni ishlatmoqchi emaslar, yo shunday qilib turishi ularga bitilgan bo'lsa, unda Alloh taolo ularni ushlasin va ularni tez orada ushlashga sharoitlar yaratsin. Alloh taolo Ahmadiylarga qulaylik yaratsin deb duo qilinglar. Namozdan so'ng men bir g'oyibona janoza namozini o'qiyman. Bu janoza Muhammad Abdul Sohibning o'g'li Robbalik Rashid Ahmad Sohibnikidir. Marhum arab bo'limidagi targ'ibotchimiz Tohir Nadim Sohibning otasi edi. U 28-oktyabr kuni 76 yoshda vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Ahmadiyat uning oilasiga buvasi Hazrati Abdul G'ofir Sohib orqali kirib kelgan. U zot o'zining xolavachchasi Hazrat Malvi Alloh Ditta Sohib raziyallohu anhu bilan birga bo'lib 1891-92 yili Qodiyonga borib Hazrati Masih Maud alayhissalom qo'llariga bayat qilgan edi. Hazrati Malvi Allohiddin Sohib ziyoli olim edi. Uning Hazrati Masih Maud alayhissalomning davolaridan oldin ham Uzza sallallohu alayhi vasallam bilan aloqasi bor edi. U kishi tushida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bayroqlarini Masih Maud alayhissalom qo'llarida ushlaganlarini ko'rgan. Chunonchi Malvi Allohiddin Sohib o'zining xolavachchasi marhumning buvasi Malvi Abdul G'ofir Sohib bilan birga Qodiyonga borib Hazrati Masih Maud alayhissalomga bayat qilishadi. So'ngra Malvi Allohiddin Sohibning targ'iboti natijasida Mullatondagi Alpur va Hasanpur qishloqlarida ko'p qishloqlar Ahmadiyatga qo'shilgan. Marhum uzoq muddat o'z rayoni Bahovulurdagi jamoatda mol kotibi sifatida xizmat qilish saodatiga ega bo'lgan. Marhum o'ta solih, oliyjanob, mehmondo'st va hamdard inson edi. Qarindoshlari hamda mahalladagi kambag'al kishilarga indamay g'amxo'rlik qiluvchi kishi edi. Marhum o'z orqasida zavjasi Siddiqa begim sohibani qoldirgan. U Hazrati Masih Maud alayhissalomning sahobalari Qodir Baxsh sohibning nevarasidir. Marhum Alloh taoloning inoyati bilan vasiyat tizimiga qo'shilgan edi. Marhum zavjasi bilan birga o'z orqasida 3 qiz va 2 o'g'ilni qoldirgan. Men aytib o'tganimdek, bir o'g'li targ'ibotchi bo'lib, arab bo'limida xizmat qilmoqda.
Alloh taolo marhumni mag'firat etib, unga rahm qilsin va darajalarini yuksaklantirsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.